Endi mana Alloh nasib qilib, yaxshi kunlarga yetib keldikda, duolar bilan, xalqni duosi bilan. Shundayam tinch qo'yishmaydi. Nimadir gaplar, videolar, rasmlar, kimnidir nechinchidir xotini, nechinchidir marta erga tegyapti. Yana o'tirgan qiz o'rnini topadi. Astag'firulloh. Oddiy bir Allohni qadariga iymon keltirish nimaligini bilmaslik, bu bilmadim qanchalik baxtsizlik. Chunki Allohni ism sifatlarini orasida kechiktiruvchi, kechga qoldiruvchi yo vaqtidan erta adashib nimanidir berib qo'yguvchi degan sifatlar yo'q. U har narsani vaqtida beradi. San kechga qolib ketyapsan erga tegolmay yoki san vaqtli erga tegib olding deyotgan odamlar, sal tilinglarga ehtiyot bo'linglar, uni javobi bor. Lekin 40ga kirib endi erga tegayotganini весь O'zbekistonga ovoza qildi-da, onasini emsin. Tag'in orqasidan gapchasi ham bor. Alhamdulillah. Yaxshiligini oxirida bilinadimi nimadir. Ya'ni u yaxshi ayol yoki yomon ayolligini qaysidir erki uni olib olmasligiga taqab qo'ygan, tushunyapsizlarmi? Ya'ni shuncha qilgan mehnati u uchun достижение emas. Вот erga tegayotgani endi достижение. Lotereya yutdi-ku, jekpot yutdi-ku, erga tegyapti-ku. Onasining shunaqa ko'nglim aynidi. И qizlarda ham shunaqa tushuncha paydo bo'ladiki, значит, ha, uy qilsam ham, karyera qilsam ham пофиг, bu ish mani hal qilmaydi. Qachonki erga tegsam agar, o'shanda nimadir yutgan bo'laman bu hayotdan. O'shanda yaxshi ayol bo'laman degan tushuncha paydo bo'ladi. Ko'nglimni aynitdingiz ekan, opa. Самооценка ngiz baland deb o'ylardim. U kibrni yoqa olishlaringiz faqat bizaga ekanda. На самом деле, ekansizku. Ko'nglim aynidi o'lay agar. Alhamdulillah, o'tirgan qiz joyida qizmassizku, onasining. Sen uchun eng go'zal yo'l Qur'on o'qib qori bo'l, bilimlaring bo'lsin mo'l, o'zimning qori o'g'lim. Aytib bergin tilovat, bir chiroyli salovat, topadursan halovat, o'zimning qori o'g'lim. Kalamulloh dilingda, oyatlari tilingda, Alloh bo'lsin qalbingda, o'zimning qori o'g'lim. Azon aytgin saharda, ovozlaring shirinda, ko'nglim taskin toparda, o'zimning qori o'g'lim. Mujtahid olim bo'lgin, murattab qori bo'lgin, unutma yolg'iz Allohga. Siddiqiy.